Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bugun 8 aprel, 9:50. Soatimiz. Toshkent shahriga 100 dona kameliya gulimizni mana tayyorlab, заготовка qilib qo'ydik. Hozir mashinamiz keladi, chiqarib beramiz. Kameliyalarimizni mana ko'rishlaring mumkin. Har bir shoxida, mana har bir shoxida 8 ta, 10 tadan, общий 40 dona, 50 dona har birida бутон lari bor. Atay g'unchalaganlarni olib keldik. Ochilganlari kerak bo'lsa, g'unchalilarni berdik, o'zimizga kelganda ochilsin degani uchun. Ochilganlardan 100 dona Toshkent shahriga klientimizga chiqarib beryapmiz. Kimga shunaqangi xona gullari, dekorativ sohasidagi qanday archalar, gullar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga Eco Gardenga murojaat qilaverasizlar. Nomerlarimiz 90 283 97 97. Har qanday gullar kerak bo'ladigan bo'lsa, donaga ham, оптом ga ham qilib beraveramiz. Доставка xizmatlarimiz mavjud. Mana Toshkent shahriga 100 dona kameliyamizni jo'natib yuboryapmiz. 100 dona kameliya mana bir labi bo'lar ekan rosa. Kimga shunaqa gullar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar Eco Gardenga.